Avvalambor assalomu alaykum muxlislar. Mana shu butun yurtdoshlarimizni, butun mamlakatimizni va qolaversa musaffir yurtdagi o'zbeklarimizni hammasini 21 mart Navruz ayyomi bilan, yangilanish ayyomi bilan chin yurakdan qutlayman. Mana shu eskilar aytishadiki, Navruz bayrami, ya'ni yangilanish va yangi yil bir ramzini beradi. Shunday ekan mana shu yangi yilda har birimiz orzuyimiz ushalsin, har bir xonadonga baxt sodir tilayman.